Assalomu alaykum, YouTube axlar, sizlar bilan Oybek To'rayev. To'g'risini aytsam, kamera qarshisida anchadan beri vlog olmagan ekanman. Bugungi vaqtda biroz vaqtim bo'lganligi uchun foydali kontentni sizlarga ulashishni niyat qilganman. Oson ekanda, 3ta aytadi, taxminan 3 odam tasa aytib-o'rab, to'g'ri kelsak, bilaman-da men deydi. Ha, aytgancha sizlarga hozirgi vaqtda Dayon loyihasi orqali har xil asablaringizni egallayotgan bo'lsa ming bor uzr. Bu aqlli niyoqobda bo'lsa qashqa deyishlaringizdan yiroq bo'lishini istagan bo'lardim. Bu aslida kattagina loyiha. Hozirgi vaqtda AIM Associationda media bo'limi boshlig'i bosh menejeri sifatida ish olib boryapman. Hozirgi vaqtda jamoadagi a'zolar bilan bu loyihaga asos solganmiz. Biz albatta hurmat qilishlarini istaymiz. Xullas, bugungi vlogda sizlarga bitta sirni ochishni maqsad qilib qo'yganman. Bu qanday sir bo'lishi mumkin? Hozirgi kunda yoki hozirgi vaqtda ko'p kuzatiladigan bir muammoga sinovdan o'tgan yechimni ulashmoqchiman. Bu muammo maqsadni to'g'ri qo'ya olmaslik va maqsadsiz yashashga nuqta qo'yishga qaratilgan. Atrofimizga qarasak, ko'plab yoshlarmi, o'smirlarmi yoki bizning tengqurlar bu borada juda katta adashayotganligini guvohi bo'lishimiz mumkin aksariyatida. Ya'ni ular bu borada nima uchun adashayapti degan savolga bitta javobni o'zimdan o'tgan bir sinovdan o'tgan bir javobni berishga qaror qildim. Bu borada maqsadgacha bo'lgan ular yo bosqichlarni bilishmaydi yoki sirli savolga javobni topa olishmagan yoki o'shani o'ta olishmagan. Savolni qarang edi. Yozishdan oldin yumshoqmi, qattiqmi deb qo'yadi. Bu bilimni oshib ketgandami yoki yetmagandami bu? Do'stlar, maqsadgacha ikkita bosqich mavjud. Bularning birinchisi orzu qilish. To'g'ri, kimdir aytishi mumkin, orzu qilish nima taxla bor bu yerga deyishingiz mumkin, lekin bunda uning juda katta salmog'i bor. Ya'ni siz hozirgi kungacha bo'lgan qilgan orzularingiz aksariyatingizda xom xayol bo'lishligiga sabab bu haqiqiy orzu bo'lmagan. Ya'ni misol uchun isbotlab berishim mumkin. Sizning orzularingiz shunchalik kichikki, u maqsadgacha yetib kelgungacha hech narsa qolmaydi. Real hayotdan olingan bir voqeani aytib berishim mumkin. Bir tanishim bo'lardi, undan so'radim-da bir kun. Nima xohlagan bo'larding desam, bir mashinam bo'lganda, kira qilardim o'qishdan keyin. Men hayron qoldim, maqsad shunchalik kichikligiga. Men bu yerda qaysidir nima deydi, taksichilik yomon kasbligiga yoki qaysidir GM mashinalarini nima deydi, tanqid qilishdan yiroqman, to'g'risi ularni o'zi haqqini duosini olayotganligi ham yetadi. Oq Nexa qanojiki, oq Nexa deydi. Men oq Nexa minmaganman ukadir. Aytmoqchi bo'lganim shuki, do'stlar, sizning orzularingiz qaysidir mashina yoki qayergadir sayohatlar bilan o'lchanmasin. Mashina xohlaysizmi? Orzu qiling, zavodi bilan orzu qiling. Qanaqadir uy xohlaysizmi? Korporatsiyasi bilan orzu qiling. Shunda oldingizdan chiqmaydimi? To'g'risida? Aytaylik, siz orzu qilib o'tiribsiz. O'zingiz dunyodagi har xil narsalar haqida orzu qilib o'tiribsiz. Shunda sizga bir narsa yoqib qoldi. Bu misol uchun o'sha narsani xohlab qoldingiz. Bu esa o'z-o'zidan keyingi bosqich tomon yetaklaydi. Keyingi bosqich bu xohishdir. Aynan shu bosqichda juda ko'pchilik aksariyat nima deydi odamlar adashib qolishadi. Ya'ni ular bitta sirli savolga javob topa olishmasligi mumkin yoki bu narsani bilishmaydi. Bu nega savolini o'zingizga 7 bor berib, o'zingiz javob berishingizdan iboratdir. Xo'p, nega aynan 7 bor ekanligini to'g'risi men o'zim ham bilmayman, lekin shuni aniq bilamanki, 6-chi va 7-chi javoblarga kelganda o'zingizdan chiqayotgan javoblarga bu yurakdan chiqishi aniq. Siz qaysidir kasbni egasi bo'lishni xohladingizmi? O'zingizga 7 bora savol bering. Nega aynan shu kasbni o'rganishim kerak? Dastlabki nima deydi javoblar kimlardir tomonidan yetkazilgan javoblar bo'ladi. Sizga quloqingizga kirib chiqqan, sizni aldab qo'ygan javoblar bo'lishi mumkin, lekin aynan 6-chi va 7-chi javobga kelganda, balki 5-chisi ham bo'lishi mumkin. Chunki ko'pchilik hollarda 5-chi yoki 6-chi, 7-chi javoblar bu sizni yuragingizdan chiqishi
ahamiyatlidir. Chunki siz kimnidir gapi bilan yoki kimdir fikr bilan yashasangiz, baxtli bo'lmasangiz o'zingiz ham juda ham yaxshi bilasiz. Keyin yana bir ma'lumotni sizlarga taqdim qilmoqchi edim. Kimdir o'qigan bo'lsa, Paulo Coelho'ni Alkimiyogar degan asari bor. Unda shunday misralar mavjudda. Bizning sayyoramizda bir buyuk haqiqat barqaror. Ya'ni siz chindan nimanidir orzu qilsangiz, bunga albatta erishasiz. Zotan bu orzu olam qalbida ham tug'iladi. Ayni shuning o'zi sizni yerda mavjudligingizni tasdig'i, sizning taqdiringizdir. Ya'ni nimanidir chindan xohlasangiz, albatta unga erishasiz. Bu o'z muvaffaqiyatini kutib yotadigan maqsadlardan biri bo'ladi. Keyingi bosqich esa albatta bu maqsad. Bu bosqichga kelganingizda bitta narsaga qattiq amin bo'lasiz. Ya'ni hamma narsa o'zingizning qo'lingizda. Chunki sizda 5 ta qoida vujudga keladi. Birinchisi bu qo'rquv. Amalda tasdig'ini kutib turgan muvaffaqiyatlarning ilk qadami. Ikkinchisi bu odamlarning gapi. Shunchaki ularning haqiqati. Uchinchisi bu ishonch. Har narsadan ustun imkoniyatlar eshigi. To'rtinchisi bu reja. Bu hayotingizni o'zgartiradigan olam dastagi. Beshinchisi bu harakat. Shu dastakni o'zingiz tomon burishdan iboratdir. Keyin bitta narsani shu o'smirlarga ham yoki bizdan keyingi chiqib kelayotgan avlodga ham bitta narsani qattiq iltimos qilgan bo'lardim. O'zingizga hech qachon past baho bermang. Sizning bahoingiz 5 yoki qaysidir 10 million bilan baholanmasin. Ishoning, siz bundanda ko'proqiga loyiqsiz. Faqatgina unga o'zingiz tayyor bo'lishingiz kerak. Keyin yana bitta narsani o'sha gapim so'ngida qo'shib ketmoqchiman. Halol va harom chegaralari mavjud. Shu chegaralar harom tarafga qarab buzib o'tilmasligiga hushyor bo'ling. Albatta bu barokatli va xayrli bo'lishiga kafillik berishi mumkin. Sizlar bilan yaqin vaqtlar ichida Oybek To'rayev bo'ldi. Shu vaqtlargacha qaysidir men o'zim bilgan haqiqatlar haqida sizlarga albatta foydali kontent ulashdim degan umiddaman. Fikrlarim yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga jo'natishingiz va ularga ham eslatib qo'yishingiz mumkin. Ko'rishguncha. Bu nega savolini o'zingizga 7 bor berib, o'zingiz javob berishingizdan iboratdir. Xo'p, aynan nega 7 bor ekanligini to'g'risi men o'zim ham bilmayman, chunki nima desa bo'ladi. Nima dedi? Top. Seni qara-yu, bunaqada seni kim ham hurmat qilardi? Yer yutkur.